Elobod ko'chasi 20 xonadon. Ushbu xonadon Samarqand viloyati Paxtachi tumani Ko'rpa mahallasida joylashgan G'aybulla aka Xayrullayevning xonadonlari bo'ladi. 20 fevral kuni ushbu xonadonda ajoyib bir mo'jizaviy voqea yuz berdi. Soat 16:30 atrofida G'aybulla akaning xonadonida qanotli buzoqcha dunyoga keldi. Biz ushbu buzoqchani o'z ko'zimiz bilan ko'rish maqsadida G'aybulla akaning xonadonlariga tashrif buyurdik. Qachon tug'ildi bu? Fevral 20-sida tug'ildi. Soat 4:00 namozga. Soat 4:00 namozga tug'ildi. Shundan shu bitta mo'jiza bir bo'ldi. Ayaqda bu tug'ildi, bir şey yo'q. Bu nimadan deb o'ylaysiz, sababini bilsangiz? Sababi endi egizak bo'lishim bu zo'rlikdan bu bolaga o'tganman. Ha, bu demak avval egizak ko'p turadigan zotdir-da? Men otasi egizak bo'lganman. Ha, shu zotga bo'lishi mumkin. Buzoqchaning tug'ilganiga 3 kun bo'lishiga qaramasdan G'aybulla akaning xonadoniga ushbu mo'jizani o'z ko'zlari bilan ko'rish uchun tashrif buyuruvchi mehmonlarning qadami uzilmayapti. Bugun G'aybulla aka ushbu jarayonlardan xursand bo'lib mehmonlarni peshvoz kutmoqda. Mutaxassislarning fikriga qaraganda buzoqcha mutlaqo sog'lom.